13, avtomat коробка, Cobalt istaganlar bormidi? Moshina zo'r, ideal. Bitta yaxshi minadigan shopir kerak. Mana shu aka moshinalar, ha. Qo'lni bering. Xursandmisiz? 6300 ga? Yo'q, ozroq aka. O'zi 7300 so'rayapmiz, 6,5 bo'lsa beraveramiz. Yo'q, 6,5 ga ololmaydi, mayli. Sizniki ham emas, meniki ham emas, 64 ga qo'yaman. Xursandmisiz? 64 ga baraka, avtomat коробка, краска yangi motor qilingan, shu ikkita eshik almashgan okalar. Xullas, chizilib ketgan ekan, ikkitasini almashtirishgan ekan. Mana yangi qo'yib qo'yishgan, holatlari zo'r. Yurgani qancha? 580 ming. 580 ming yurgan. Xo'p, oldi kapotda ham краска qanaqa? Краска shundoq sepilgan, Ha, shundoq tosh tekkanda sepilgan. sepilgan, keyin lak sepirilgan ustiga. Sepilgan. Asli mana shu o'zida bor, Tosh sepilgan. tekkani uchun. Ha, avtomat, ABS коробка, ABS, konditsioner ishlaydi. Charchadim. Soat 1 dan o'tib, to'g'ri tushunasizlar. Adashib ketibdim. Bitta ikkita ichi qoralar yozaverasizlar kommentga. Orqasida eng qizig'i metani ham bor, propani ham bor. Ikkalasini ham beriladi. 90talik metan, 48talik propan bor. Zo'r. Ikkalasi ham yuradi. Buni o'lishadi, minishadi. Naqd 6400 dollarga shu okomda. U qayda? Uchida. Uyichini mashinasi. Telefon raqam? 93lik, 93lik 393 393 48 66. 48 66 ga aloqa chiqamiz.